Sadrun zo'r bola. Съёмка qilyapsizlarmi? Sadrun yaxshi jang ko'rsatdik. Действительно, xarakter zo'r. Xarakter zo'r. Lekin hakamlar doimgidek adashdi. Yo'q, ha, adash mayli, adashdi. O'zi ham tan oldi manimcha. Yo'q, gap tan olishda emas. Главное, men sen bilan yaxshi jang ko'rsatdik. Sen 2 kun qolganda jangga chiqding. O'zbek xalqi hammada ham bunaqangi дух yo'q. Saturn Og'abek мужик chiqdik, yaxshi бой ko'rsatdik. Bilmaganlar bilib qo'ysin, заслуженно ничья berganda ham mayli edi. Ничья bo'lganda zo'r jang bo'ldi. Kamil aka, bitta narsa, mana shu kamera qarab turibdi, aka. Vijdonini ayting, sizni farzandingiz bu erta bir kun sportga kirdirasiz, aka. Mana shu yoqda 100% победа qildim deb o'ylaysizmi, aka? Men uchun победа ham, поражение ham bunaqangi Baraka zarur emas. Do'stlik g'alaba qozonadi. Do'stlik, do'stlik. Men sen bilan Yo'q. bilasanmi nima qildik? Zo'r jang ko'rsatdik. To'ppa-to'g'ri. Orqaga qochmading, oldinda turding. Chiroyli jang bo'ldi. Ikkovam bir narsadan qo'rqdik. Nokautga uxlab qolmaylik deb. Sen ham turding, men ham turdik. Bu aytyapti menga, aka, men sizni urolmayman deyapti. Men aytyapman, urush. Sen ham erkak, men ham erkak, bu yerga yutishga Man chiqyapmiz. ikki raund olganimdan keyin uchinchi raund to'g'risi aytdim, mana shu narsani urolmayman, aka, bo'ldi уже kerak emas menga dedim. Lekin u Taysonning bitta ошибка si, Kamil charchadi deydi. Men bunga qarab, yo'q, charchaganim yo'q, долбоёб dedim. Miyangni ochib yubordi-ku, miyangni. Miyangni ochib yubordi. Shunaqa dedimi? Charchaganim yo'q, долбоёб dedim. Yo'q, miyangni ochib yubordi-ku. Yo'q. Og'ziga qarab gapir, Birinchi og'ziga bo'lmay qilmay. Yo'q. Normal Sen gapir. charchading. Senga bir narsa demayapman-ku men. Evet. Birinchi очередь da o'zbek, tojik, millatchilik qilmanglar. Kuch birgalikda bu sport ham hammasi orqada qolib ketadi, lekin do'stligimiz hech qachon uzilmasin. Ota bobomiz birga bo'lib kelgan, Rossiyalarda jang qilgan o'zbek, tojiklar. Bizlar endi bu yerda urushamiz, lekin клетка dan keyin birgamiz. Og'a.